Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men, Kamina, har doimgidek usta Muhammad Yusuf. Xo'p, navbatdagi tunikafon xizmatimizni Namangan viloyati Norin tumani Uchtepa qishlog'ida, Xudo xolasa, Farhodjon akamizni xonadonlarida mana shunaqa ajoyib ko'rinishda tunikafonlarni yakuniga yetkazib bermoqdamiz. Xo'p, eslatib o'tamiz, qadrdonlar, darvozaxonalarimizga kosmoslar ham qo'yib berganmiz. Kosmosimiz narxini 155 dollardan установка lari ichida qilib bermoqdamiz. Faqat o'zimiz tunikafon qilgan xonadonlarga. Xo'p, qadrdonlar, tunikafonlarni pianino fasonda qilganmiz bu xonadonimizga основной. Полностью ichkari шапка, darvozaxona, ko'cha шапка larimiz ham pianino holatda bo'lgan mana. Ko'rib turibsizlar, pianinamiz ham o'zgacha holatda bo'lgan, do'stlar. Agar sizlarga yoqsa, layk bosib, kommentariyada o'zinglarning fikringlarni albatta qoldirib ketinglar. Agar sizlar ham mana shunaqa chiroyli tunikafon qilgizmoqchi bo'lsanglar, bemalol biz bilan bog'lanib, xonadoninglarga tunikafonlarni заказ qilsanglar bo'ladi. Eslatib o'tamiz, 1 kvadrat tunikamizni 135 ming so'mdan qilib berdik bu xonadonimizga. Hamda tarnovlar qo'yib berganmiz bu xonadonimizga. Uloqsiz tarnov qo'yganmiz, qadrdonlar. Uloqsiz tarnovimizni 1 metrini 70 ming so'mdan qo'yib beramiz. Agar sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol biz bilan bog'laninglar.